Yuraylikmi? Ha, keling, keling, keling. Dada, mana sizga syurpriz. Shit, tavba qildim. Manga sovg'a qilyapsan buni. Ha? Серьёзно? Yo'q, sovg'a emas. Просто ko'ring deb olib keldim. Xolmurod, bu paroxod rulimi yoki kemani rulimi? Nima edi bu jo'ra? Dada, mana shu mashinadan bitta olamanmi? Qandoq olasan san? Buni olish oson. Tex Group kompaniyasidan xonadon xarid qilib sizni yutib olish mumkin. Mana shuni berib qo'ymasa kerak. To'g'ridan to'g'ri. Ishonmaysizda, bundan tashqari 10 ta Cobalt avtomobili, 5 ta xonadon ham qo'yilgan. Bu asosiy sovg'a. Yutganimni qandoq bilaman man? Har yilgidek yangi yilga uylanadi. Ha, sanga uy olaylik bo'lmasa. Давай, как раз Musaffo bugun ochildi. Ha, Urgutdagimi Selxoztexnika? Yuring. Ha, bo'lmasa bitta 5 xonalik olaylik, 2 xonasiga man turaman, 3 xonasiga ham man turaman. Dada, qara, xonadon xarid qildim. Ham xonalik ham sayberlik bo'lamizmi? Albatta. Zo'rku. Dadajon, Labay. muhimi Xo'sh, tovuq tuxumi. Mana shu obtorozim bilan shu bir uraydimi hazillashganing uchun? Просто obtoroz жалко -da. TXT Group. Kelajakni birga quramiz.